Hammaga assalomu alaykum. Junaydullo uz kanali obunachilari va semental buzoq buqa ishqibozlari. Kun sanasiga 29 mart 2025-yil, Namangan viloyati, Namangan tumani, Qorako'l qishlog'idan sizlarga bir dona shu tishimizni kavayda saqlab turgan, 3 oylikka rosmini to'lgan, toza австрийский, original semental buqachamiz video обзор ini qilib beramiz. Obuna bo'lmaganlar obuna tugmasini bosib yoki подписаться tugmasini bosib obuna bo'lib qolasizlar. Biz kiritayotgan videolarni birinchilardan bo'lib sizlarga yetib boradi. Biz videoni boshlaymiz, kutilmagan holatda novoschamizni ma'lumotlarni berib o'tamiz. Novoschamiz 3 oylikka rosmini to'lgan. Bo'ylarini o'lchanmagan, endi плюс-минус i 1 metrga olaverasizlar, плюс-минус. Toza original buqachamiz. Kallalariga o'ta ishqiboz berib qo'yasiz, e'tibor berib qo'yasizlar. Kallalari ham oppoq, oq tumshuq, oq kiprik, oq kalla. Mana. Tumshug'ida dog'i yo'q. Bu bog'lanmaganiga umuman turgisi kelmayapti hozir. Mana, orqa taraflaridan ko'rsatamiz. Orqalari ham в общем почти sutga, qisqasi, sutga cho'milgan, sutga bo'kkan deganda mana originalida. Kallali ham haqiqiy dumaloq tuxum kalla mana. Oq kiprik, oq kalla, oq tumshuq. Mana vaqvaqalar mana. Tomog'i tagidan boshlangan. Mana, tepa taraflari ham bir qarich janivor, mana ko'ringlar. Bir qarich bo'lib ketgan. Rangi ham toza novvot rang. Oq kamidan so'raganligi. Mana, hozirdan gardan chiqishi boshlagan, ko'ringlar. Hozirdan gardan boshlandi chiqish. Sotiladi, ishqibozlar bo'lsa tez aloqaga chiqaverasizlar. Soni bir dona. Buni akalari bor. Shu 10 oylik, 10,5, 11 oyligidan shu ikki dona bor. Telefon qilsanglar, video съёмка lari bor, videolarni tashlab beramiz. Bemalol ko'raverasizlar. Shu 9 oydan o'tganda shu akalari buni. Bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Hozircha bu 3 oyligidan bir dona xolos. Sherigi yo'q. Mana, ko'ringlar, o'ta пачка variantida. Haqiqiy stakan tuyoq, mana orqa yoqlari ham stakan tuyog'idan. Toza originalidan boqaman deganlarga, kattasidan boqaman deganlarga bir jup bor, aloqa chiqaverasizlar. Nomerimiz 93lik kodi bilan 261 06 40. Mana. Original buqa. Toza австрийский. Nimalar shashilasizlar. Haqiqiy ishqibozchilikka boqaman deganlar. Buni narxiga keladigan bo'lsak, narxini 21 million so'm, ozgina xayrisi bor, o'tib beramiz. Telefon qilaverasizlar, faqat shoshilinglar, soni bir dona. Mana, ko'ringlar jonivorni. Nima deyapti? Bu kallaga ishqiboz bo'linglar, kalla ham в общем kelib qo'ygan. Gardan hozirdan chiqyapti. Mana, orqa taraflari пачка. Sutga haqiqiy to'ygan jonivor. Tez aloqaga chiqaverasizlar akalar.